Bo'lsa-da, tayyorgarlik so'nggi bosqichga gapirib bersiz, qanchalik ko'ngilingiz to'ldi? Ha, tayyorgarlik juda yaxshi o'tdi. Mashg'ulotlardan juda ko'nglim to'ldi. Yana biz Ispaniyalik mutaxassis olib keldik. Juda yaxshi ishladik. Yigitlardan ko'nglim to'q. Eng asosiysi, bizda unaqa katta jarohatlar yo'q. Yigitlarimiz o'yinga tayyor, dog'lasa harakat qilamiz butun o'zbek xalqini xursand qilishga. Jamol nastroy. Nastroy har doimgidek bay bo'y bizda nastroy. Yigitlarimiz juda ruh ham yaxshi tayyorgarlik ko'rganmiz. Shuning uchun o'ylaymanki, dog'lasa hammasi yaxshi bo'ladi. Birishdim shu Turkmaniston bilan o'yin. Qanchalik o'rganib chiqdingiz shu Turkmaniston jamoasini? Men chiqdim, juda qiyin bo'lsa kerak birinchi tur. Endi baribir birinchi o'yin har doim hayajonda bo'ladi. Buni hamma biladi. Eng asosiysi birinchi o'yin bizga edi. Har doim g'alaba uchun chiqamiz, harakat qilamiz birinchi o'yinda g'alaba qozonishga. Muxlislarga nima so'radi? Siz shu chempionlik uchun siz aytolasizmi? Avvalambor muxlislarga minnatdorchilik bildiraman. Bizani har doim qo'llab-quvvatlashadi. Shada bunda juda ham xursandmiz bundan. Futzalimizni juda yaxshi ko'rishadi. Aytib o'tmoqchimanki, muxlislarimizni ham xursand qilamiz, xudo xolasa. Avvalambor assalomu alaykum. Yo'lga chiqishdan oldingi holat aytib bersangiz, jamoaning ichki holati, Osiyo chempionati ba'bir ko'pchilikda birinchisi. Ichki holatimiz juda ham zo'r. Tayyorgarligimizga kelsak, trenerimiz mana chovimiz keldi, juda ham xursand bo'ldik. Fizikatovkamiz, fizikamiz ancha yanada kuchliroq bo'ldi deb o'ylayman, inshaalloh. Xudo xolasa. Osiyoga inshaalloh juda ham yaxshi, optimal formamizda hamma bolalar. Nastroyimiz juda ham yaxshi deb o'ylayman, chunki bu yil xudo xolasa bizning revanchimiz bor Eronga qarshi. Inshaalloh, xudo xolasa vatanimizga yorug' yuz bilan qaytish niyatimiz bor hammamizning, hamma bolalarning maqsadi shu inshaalloh. Nimamizga kelsa, hammasi yaxshi, ozgina nima bor, nima deydi, ketishdan oldin baribir hayajon bo'ladi hammada, yoshlarimizda, o'zim ham yoshim, baribir bizdan. Bizdan yoshlar ham bor, xudo xolasa yaxshi bo'ladi, umid qilamiz inshaalloh. Maqsad chempionlik. Maqsad inshaalloh albatta chempionlik. Qancha yuqori maqsad qo'ysak o'zimizga, shuncha yaxshi. Muxlislarga nima va'da berasiz? Muxlislarga avvalambor Kuvaytdagi muxlislarimiz, O'zbekistonda muxlislarimiz kelinglar, bizni qo'llab-quvvatlanglar. Inshaalloh yuzimizni, sizlarning yuzlaringizni, vatanimiz yuzini yorug' qilib, xudo xolasa medallar bilan qaytamiz inshaalloh. Bor kuchimiz bilan harakat qilib. Olg'a O'zbekiston. Albatta birinchi savolimiz Roshan Elboyevga. Roshan aka, Kuvayt mamlakatida bo'lib o'tadigan Osiyo chempionatida qanday natija kutmoqdasiz? Albatta faxrli birinchi o'rin. Biz oldimizga shu maqsadni qo'yganmiz. Albatta shunga erishishga borlik kuchimizni berishga tayyormiz. Alloh O'zbekiston. Ahmad Akbar Usmonovga savolim. Akbar Usmonov milli terma jamoada kam gol uradi deb ko'pchilik gap so'z qiladi va bu bosimmi sizga yoki tanqid deb bilasiz? Qanaqa jurnalistsiz aka? Nega bu hech qanaqa bosim tug'dirmaydi. Terma jamoaning sharafi har doim birinchi o'rinda. Ko'proq assistlar bo'lsa, gollar uramiz. Xo'sh, xolasa mendan Akbar Usmonovga bir 5ta, kamida 5ta 4ta assist bor. O'zimdan bo'lsa, gol demayman, xudo xolasa 2ta gol urish niyatim bor. Inshaalloh 10ta gol uraman inshaalloh. Mendan 10ta sev. Ay, har o'yinda. 10ta sev Bahrayn bilan bo'ldi, qoyaning qimillagi.